Sahobalardan birini o'g'li vafot etdi. Olib kirib o'rab qo'ydi. Eri kechki payt ishdan keldi. Eriga aytmadi. Chunki erini dilini og'ritishlikni xohlamadi bu musibatli xabar bilan. O'g'lini o'rab qo'ydi. Eri keldi. O'g'ling qalay dedi? Tinchib qoldi dedi. Haqiqatan tinchib qolgan. So'ngra o'zini ziynatlab eriga ro'baro bo'ldi. Ular birga bo'lishdi. Tong otganda eriga qarab turib bu sahobiy ayol: "Ey Abu Talha, agar qo'shnimiz sizga bir narsani omonatga berib, keyin qaytarib bering desa, g'azabingiz keladimi?" dedi. Eri yo'q dedi. Unday bo'lsa Alloh taolo bizga ham xuddi shunday ish qildi dedi. O'g'limizni omonat qilib berganida endi qaytarib oldi dedi. Sabrni qarang, sabrni qarang. Erini kelgan paytda diliga bir og'ir botadigan gapni gapirmasdan, sharoitni bir yumshatib, yo'lini qilib tushuntirganligini qarang. Eriga bo'lgan muhabbatni, eriga bo'lgan sadoqatni, vafoni qarang. Abu Talha roziyallohu anhu bu xabarni borib payg'ambarimizga aytdi. "Ya Rasululloh, mana bunday ish bo'ldi. Ayolim mana bunday ishni qildi menga nisbatan" deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Barakallohu lakuma fi laylatikuma." Alloh sizlarning bu kechangizni sizlarga barakotli qildi dedi. Alloh taqdiriga rozi bo'ldi. Eriga bo'lgan munosabatni ko'ring. Mana shu kechada Alloh taolo bir farzandni taqdir qildi bularga. Bu farzand dunyoga keldi. Shu farzanddan 10 ta farzand tug'ildi. 10 tasi hofizi Qur'on bo'lib yetishdi. Chunki bular bir-biriga bo'lgan aloqasi Allohni, iymonni taqozosi bilan bo'lgan aloqa edi. Bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'rishar edi. Toza iymoniy oila edi. Mukofotni qarang birodarlar.